O'zbekiston degan joydan kelib, sho'g'ashlarni aytdik. O'zbekistonda maqomlar bor, laparlar bor, katta ashula deganlari ham bor, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shulardan eshitsak bo'ladimi? Bir tomoshabinlar ham eshitib qo'ysa. Xo'p, bo'ladi. Qani, qani, qani. Bora qo'ysa qadam. Buncha qolmay xanda dur. Sarlanway ar ar kadinge bandadu bagara qoysam qadam gulguncha qolmay xandadur qomatingdin sarlanma qadinga bandadu lablaring duri pari la la adam sharmandadu tishlaring dur begumon daryoga gavhar bandadu har joyda ko'nglim sandadur ko'rgan keldigan sog'ni yashin endi sho'g'idan boshladik yaqqo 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 ya yaqqo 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 ya hey yaqqo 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 ya hey yaqqo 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 ya aylansin yor aylansin qoshlar qaro aylansin aylansin yor aylansin qoshlar qaro aylansin shaftoli zor ichida bodom qovoq aylansin shaftoli zor ichida bodom qovoq aylansin yaqqu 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 ya yaqqu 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 ya yaqqu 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 ya yaqqu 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 ya گرفتارم گرفتارم امان عمرم ده گزمرم گل گلزار سیرنا فصل بهار استمرم بلبل اولمسا گلزار سیرم نیلرم علی گل اولمسا ای ای امان داد غنی دالر غنی تا bo'lar qarsiz bo'lmas
yigit boshi omon bo'lsa yorli bo'lar yorsiz bo'lmas omon hey omon
20-то юбилейно издание на Черноморски събор Еврофолк предстои. Организаторите на музикални празници Еврофолк благодарят за сътрудничеството и подкрепата на своите дългогодишни участници и приятели и канят всички съпричастни към общото дело за запазването на фолклора за ново участие. Заповядайте, станете част от юбилейното издание на Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви в Царево и Китен от 30 август до 3 септември 2023 година. Thank you.
Hoşça kal.